Lekin номер один ekanda Kia Carnivalni, High limuzini bunaqasini ko'rmaganman. Mana bu qarab, basharalarini, tyuningini ko'ryapsiz, полный body kitlarigacha, даже logolarigacha qarang, tilla ekan. Shunaqangi богатый bo'lib turibdi. Bu kuzovini tyuningini ko'rdingiz, salonini qarang, saloni yana bitta alohida tema. Bu Koreyani o'zida ham Garges degan tuning oteli tomonidan mana полный tuning qilingan ekan salon. Mana bu qarang. Сиденья lar, massajlar, обдув, обогрев, orqa сиденья lar shunaqangi, наоборот. Mana bu qarang, обшивка ni bironta кожа emas joyi yo'q. Обшивка gacha полный кожа qoplangan. Bu абсолютно yengidek 4000 kilometr yurgan 2025-yil Kia Carnival'da High limuzini. Mana полный alkantara yotibdi. Срочный ga shu apparatni, top toza apparat. Срочный ga 71 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Lekin olgan odam maza qilib yuboradi. Turishini qarang.